Ассаламу алейкум. Бүгүн биз Өзгөн мал базарындабыз. 10-май 2026-жыл. Сиздерге бүгүнкү болгон реалдуу бааларды чагылдырып беребиз. Бизге каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Бээ канча болду, ака? Бээ канча болду, ака? 110. 110. 110 000 сом болуптур. 270ке сатылдыбы ат? 200. Жашы эмне бул аттын? Жаңасы? Козулар канчадан болду, ака? 16 200дөн. Ака, баасы канча экен ушулардын? А, башкабы? Канчада атасыз, ака, бул тайларды? 68ден. Канчадан беришти базар? 65'ten. 65тен бердиби алгачкылар? 68ден дейт, 65тен берди дейт. Сәл алысыраак. Канча болду, ака, бул? Канчада атасыз муну? 16? 59? Канча беришти базар? Dolarga чейин алыш керек. Бере элекпи? Бул байталдарды канчадан деп атасыз, ака? Айталдарды 55 миңден. 55 000ден деп атасызбы? Баа болдубу, бербедиби? А, болуп атат. Канчадан беришти? 52 000ден. Эми мына чаначтар бар экен. Чаначтар канчадан, ака, сеналары? 4 миңден баштап 15 миңге чейин. 4000ден чоң кичинесине карап, а? Эчкиники, серкеники. Аха. Ан булар оптом бересизби же штучный сатасызбы буларды? Звонок кылса салып беребиз. Телефон номериңизди айтып коюң анда. 57 менен 05 05 68. Болду, ака, анда. Ушу номерге чала берсин, а? Ат сатылдыбы, ака? Канча болду ат? 160. 160 000. 160 000. Жашы эмне экен аттын? Эки асы. Ошо нарагы. Канча деп атасың, ука, муну? 75 кеми бар. Канча кылышты? 65. 65 турат дейт. 75 000 кеми бар дейт. Канчадан деп атасыз, ака, буларды? 110. 100 берип атабы? 110дон дейт. 100 берип атат. Канча деп атасыз, ака, муну? 90. Баа болдубу, болбодубу? Канча берип эдиңиз? 80ге берет. 80 миңге. Канча болсо сатасыз ошондо? 90дан кичине коюп беребиз. 90дон бир аз коюп бересиз, а? Телефон номериңизди айтып коюң. 507 Аха. 81 83 03. Жыланында болот, а? Аха, болду. Май болуп калды. Жотурчу. Аркасына келсе баягында 31 берет. 131 берип атабы? 131 000 берип атат экен алармандар. Баа болуп атат. Ээси канча деп атат муну? Тура келсе алгыра. Тукас кое берин. Канча деп атасыз, ака, муну? 135 000. Канчага болсо бересиз? 30га. Ат канча экен, ака? 250 000. Атты канча деп атасың, укам? 170. Баа болдубу? Канчага бербей койдуң? 150ге. Атты канча деп атасыз, ака? 250. Жашы кандай аттын? Эки асы. Канчага болсо бербейсиз? Телефон номерди айтып коюң, ака. Ушул жерде болосузбу? Болду. Калдаров ТВ каналынан. Ат Калдаров ТВ каналы. Канча деп атасыз, ака, атты? Канча деп атасыз атты? 170. Жашы эмне? 5 асы. Калдаров ТВ каналы. Калдаров ТВ каналы. Кайсы жерде болот ат? Ушул жерде болобу? Телефон номерди айтып коюң. 701 менен 30 30 80 30 30 83, а? 5 асы деген. Канча экен аттын пулу? Канча болуп атат? Экөөнө берилип атабы? 370 375 соода болуп атат дейт ушу эки ат. 375 миң берилип атат экен. Ат адамдын аты дейт мына, туугандар. Чаңын чыгарып атат мына. Өзгөн мал базары. Көк ат канча экен? Эгеси укпай калды. 270 миң дейт. 300 миң. 300 миң дейт өспүрүм. Канча баа болдубу? 200гө бербеди. Канчага болсо бересиз? Кошкондо беребиз. 200 миң. Телефон номериңизди айтып коюң. 501 501 менен 96 06 96 06 66. 66, а? Ушу, туугандар. Ат кайсы жерде болот? Аксуда. Аксыда болот экен, туугандар. 2 жаш. 2 жаш экен. Порода. Эч болсо айтыңыз. Канча болду, ака, мына? Жылкы канча болду? 200 беребиз. 200. 200 миң берип атат. Баардыгы. Ушу бээ. Порода. 190 миң дейт ушу. Кулунду бээ. Кулунду бээ канча экен? 200. Эркек экен, а, кулуну? Кулунду бээлерди канчадан деп атасыз, ака? А, бирөө карматып кетти эле. Бул сиздикиби? Канча деп атасыз? 200 деп атасызбы? Баа болдубу? Канча болбодубу? Жылкы көп, а, бүгүн, а? Канча өтпөй атат? Атка асылып атат. Канча экен бул? 240 дедим. 240 дедиңизби? Канча беришти? 227 берем. 220 берип атабы, а? Жети. 207. А, 27. 227. Кулуну чыйрак экен. Тээп койду го.